Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz ism kelishik fe'l, esbek qolibi va ularning matn asosidagi tahlili deb nomlanadi. Ushbu mavzu hozirgi o'zbek adabiy tili fani doirasidagi 3-kurs o'zbek tili va adabiyoti yo'nalishi talabalari uchun moslashtirilgan mavzu. Ushbu mavzumiz amaliy mashg'ulot mavzusi bo'lganligi sababli biz mustaqil topshiriqlar va ta'limiy o'yinlarning ahamiyati va ularni qanday mavzumiz asosida o'zlashtirishingiz kerakligi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Birinchi rejamiz ism kelishik fe'l esbek qolibi paradigmasi. Ikkinchi rejamiz esa ism kelishik fe'l esbek qolibining matnlar asosidagi tahlili asosida o'rganib chiqamiz. Biz 3 guruhga bo'lingan holatda ushbu darsimizni boshlaymiz. Guruhlarda ishlash qoidamiz quyidagicha. Sherigingizni diqqat bilan tinglang. Guruhlar faoliyatini natijalarini baholashda hamma ishtirok etishi shart. Agar yordam kerak bo'lsa, albatta murojaat qiling. Agar sizdan yordam so'raysa, albatta yordam bering. Aniq tushunishingiz kerak. Boshqalarga o'rgatish orqali o'zimiz o'rganamiz. Biz bitta kemadamiz. Yoki birgalikda suzib chiqamiz, yoki birgalikda cho'kib ketamiz. Guruh ishlarida o'zaro faol ishtirok eting, berilgan topshiriqlarga javobgarlik bilan yondashing. Darsimizning shiori ushbu raqamlar ostida yashiringan bo'lib, eng birinchi topgan guruhimizni, demak, alifbomizdagi harflardan iborat raqamlar joylashtirilgan va siz uni topib daftaringizga yozasiz. Eng birinchi topgan guruh talabalari 5 ball asosida baholanib boradi va shiorimizni tahlil qilib o'tishingiz kerak bo'ladi. O'tilgan mavzu yuzasidan topshiriq. Ushbu ekranimizda umumiy word kelishi qaratqich kelishigi va word egalik kategoriyasi, ya'ni qaratuvchi qaralmish SPLSQlari paradigmasi qatori berilgan. Siz ulardan foydalanib, ushbu qoliplarning nutqiy hosilalarini yaratishga harakat qilasiz. Masalan, ot qaratqich kelishigi, ot egalik kategoriyasi, ot qaratuvchi, ot qaratilmish, ya'ni ukamning kitobi, ot ukamning qaratqich kelishigi, kitob, ot i egalik kategoriyasi. Demak, ukamning kitobi SBLSQ'si, demak, lisoni ko'rinishi ot qaratqich, ot egalik, demak, SBLSQ'sining nutqiy hosilasi bo'lib hisoblanadi. Bu yerda 16 ta qolip shakllantirilgan bo'lib, guruhlar har bir qolipdagi o'sha qolipga xos bo'lgan nutqiy hosilalarni daftarga yozishadi. Ya'ni so'z birikmalarini, shu qolipga mos bo'lgan so'z birikmalarini shakllantirishga harakat qiladi. Eng ko'p va tez bajargan guruh talabalari 5 ballik ball asosida baholanadi. Ushbu mavzumizga xos bo'lgan vazifalarga, ya'ni ta'limiy o'yinlarga kirishamiz. Ism kelishik fe'l SPLSQ'si paradigmasini shakllantirishga harakat qilamiz. Keling, ushbu SPLSQ xususida ozgina ma'lumot berib o'tsam. Ism biz bilamizki 7 ta narsa, ya'ni ot, sifat, son, olmosh, sifatdosh, harakat nomi va taqlid so'zlarimiz bular isimlardir. Isimlar kelishik orqali bog'lanib fe'lga, fe'l kelishik orqali fe'lga bog'lanadi va SBLSQ so'z birikmasining lisoniy sintaktik qolipini hosil qiladi. Ushbu qolipdan nutqiy hosilalar yuzlab, millionlab, cheksiz nutqiy hosilalar hosil bo'ladi. Siz mana shu paradigmani, demak, shakllantirasiz va keling namuna sifatida men birinchi paradigmani shakllantirib berishga harakat qilaman. Masalan, ism tarkibiga kiradi ot, sifat, son, olmosh deb aytib o'tdik. Olmosh kelishik fe'l SPLSQ. Demak, siz boshqa ismlar shakllarini keltirib, ushbu qolip paradigmasini yaratishingiz mumkin va bu 5 ball asosida baholanadi. Matn asosida tahlil. Demak, oriyatli nonvoy degan matn keltirilgan bo'lib, ushbu
matndagi SB ilisqalarini demak nutqiy xoslalar bu yerda mavjud. Siz qoliplarni shakllantirishga harakat qilasiz. Demak, men ushbu hikoyani o'qishga harakat qilaman va siz daftaringizga ushbu qoliplarni shakllantirib borasiz. Qo'qonda bir novvoy bo'lgan ekan. U har kuni kechasi turib, non yopib, nonlarni savatga solib, erta saharda yo'lga och qolgan musofirlar shu nondan yeb ketsin deya savatni ko'chaga chiqarib qo'ygan ekan. Yo'lovchilar yo'lovchilar ham nonni olib pulni savatga tashlab ketishar ekan. Novvoy hisob-kitob qilganda yilida bir yoki bir ikki bora olingan non uchun haq to'lanmagani ma'lum bo'lar ekan. Shunda u Xudoga iltijo qilib, "Ey Alloh, mana bu nonni bir bechora kambag'al inson olib yegan bo'lsa, men roziman. Agar puli bo'la turib haqini tashlab ketmagan bo'lsa, unga ham roziman. Xudoyim, unday vatandoshlarimizga o'zing insof, iymon bergin." degan ekan. Qissadan hissa chiqarish uchun birinchi savol: nega novvoy puli bo'la turib tashlab ketmagan odamga Xudodan jazo so'ramadi? Demak, ushbu savolimizga ham javob berishingizga to'g'ri keladi. Guruhlar, siz masalan bitta namuna sifatida aytib o'taman. Demak, iymon ber o'zing masalan unday vatandoshlarimizga. Olmosh, demak, ot paradigmasi SPLSQ'si. Yoki non hisob kitob qilganda, demak, ot sifatdosh SPLSQ'si. Mana shunday siz gaplardagi, demak, so'z birikmasi lisoniy sintaktik qoliplarini shakllantirasiz. Eng ko'p SPLSQ'larni shakllantirgan guruhlar 5 ball asosida baholanadi va to'g'ri bajarishga harakat qiling. Ushbu matnimiz sallavhasi, demak, ot tushum kelishiga fe'l SPLSQ'si shaklidagi bo'lib, siz gaplar tarkibida qoliplarimiz berilgan, ularni lisoniy ko'rinishlarini yozishga harakat qilib ko'rasiz. Bola negadir yoshligidan oqshom paytida ot jo'nalish kelishiga fe'l, masalan, suvga tikilardi. Suvga tikilib, otishim kelishiga fe'l kunlarning birida yulduzlarning yana qolib, bola kul yonida aynan shunday qo'rqishundan qo'rqardi. Demak, qolib suvdagi yana SPLSQ qolibi bola uchun qo'rqinchli va qayg'uli hodisa edi. Chunki olmosh qaratish kelishiga ot egalik qo'shimchasi lisoniy sintaktik qolibining demak hosilasini yo'qotishni aslo xohlamas edi. Demak, bu qoliplar asosida siz nutqiy xoslalarni shakllantirasiz va juda chiroyli, ibratli bir hikoya paydo bo'ladi. Eng chiroyli va tez bajargan, to'g'ri bajargan talabalarni va guruhlarni 5 ball asosida baholab boramiz. Ekranni e'tiboringizga, ushbu ekrandagi rasmga e'tiboringizni qarating. Bu Urugvaydagi qurilgan ajabtovur ko'prikning surati. Demak, savol: nega bu ko'prikning o'rtasi ataylab aynala shaklda qurilgan? Javobingiz: ot tushum kelishiga fe'l SPLSQ orqali izohlang javobingizni. Va to'g'ri javobni topgan guruhimizni 5 ball asosida baholab boramiz. Demak, bizda zakovat sandiqchasi ham mavjud. Zakovat sandiqchasida quyidagi savolning javobi turibdi. Zahiriddin Muhammad Bobur Hindistondagi uni ko'rganda bir guruh Samarqandlik donishmand olimlar Hind diyoriga tashrif buyurishadi. Bobur ularni ziyofatga taklif etadi. Ziyofat paytida u qani edi, jami Samarqandlik ulamo va donishmandlarni mehmon qila olsam degan bir niyat bildiradi. Shunda donishmandlardan biri sizga Samarqanddagi bir narsadan olib keldim, sizning xohishingizni amalga oshiradi deydi. Donishmand Samarqanddagi ot chiqish kelishiga fe'l SPLSQ'si ni aytadi. Diqqat savol: donishmand nima deydi va sandiqchada nima bor? Ushbu javobni topgan guruhlarimiz ham 5 ball asosida baholanishadi. Shodmon Sulaymonning Aylanayin Buxorojon deb nomlangan she'rini o'qib eshitiraman. Undagi lisoniy sintaktik qoliplarni daftaringizga yozib borasiz va uning nutqiy ko'rinishlarini ham shakllantirasiz. Aynan she'rdagi mavjud bo'lgan so'zlar asosida. Demak, vaqt ketdi. To'g'ri javobni bajargan, xato qilmay bajargan va tez bajargan guruhni 5 ball asosida baholab boramiz.
Dərsimizi müstəhkəmləş üçün no ananəvi testə müraciət qılamız. Bu yerdən SBLSQ-lər şəkilləndirilgən bölüb, bu SBLSQ-larımızın görünüşləri həm kingi cədvəldə şəkilləndirilgən. Biz onların doğru cöləşdirişə hərəkət qılıb görəmiz. Məsələn, isim, kilişik fil, SBLSQ-si tərkibini demək kingi cədvəldən topuşə hərəkət qılamız. Yəni, isim kilişik orqalı filgə bağlanan nutqi xoslalarına topuşə hərəkət qılın. Uyga vazifa, Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar asari tarkibidan ism kelishik fe'l SBLSQ'larni aniqlang va jadvalini tuzing. Keyingi mashg'ulotlarimizda ko'rishguncha, xayr deb qolamiz.